Bularni keyin hali yozi bilan kompot qilamiz. Shaftolidan qilamizmi, slivadan, nimaga bo'lsa qo'shib qo'ysak bo'laveradi. Shunga tan berib turgani bor. Shuncha aytaman, bitta qotordan chiqib ketayotganimizda bu tomonni qo'shmayman ko'pincha. Mana shu bir tomondan terib chiqib ketganimcha paqircham to'ladiganimdek qaytib kelaveraman-da. Qarang jonivor, mana shu yergacha meva qilib tashlabdi. Shu uchini qirqmasak biz ham egib terishga to'g'ri keladi. Har bitta shaqida. O'zingizlarga yetarli pomidor badring bor ekan, qani etdaka? Xudo xolasa, ko'chadan olmaymiz. Qalampir orasiga ekaman. Basa. Bitta ham bor ekan. Do'stlar. To'rttala oldim. Xo'p, do'stlar, qadrli obunachilar, xolamizda yana qo'ylari ham bor. Uyini orqa tomonda tadbirkorligi. Do'stlar, o'tgan safar maqtab aytuvdim, esinglarda bo'lsa mana. Xona qo'yam baqani. Bola bu qanaqa baqasiz? Necha yildan beri baqasiz qo'ylarda? Haligi uyda o'tirgan opa singillarimizga, xotin-qizlar, pensionerlar ham kerak bo'lsa, dinmaydiganlar ko'p-da ayollarda. Ashida. Shularga tavsiyalaringiz bormi? Tavsiya. Keyin baliqqa qiziqqanlarga tagidan ham suv ketadi, qaraydi. Nima ketadi? Tagidan ham suv ketish kerak-da, tagidan ham tepadan ham suv aylanib kirib chiqib turish kerak. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Ahmadullo o'z kanalining qadrli obunachilari, do'stlar, bugun biz yana malina to'g'risida syomka qilishni maqsad qilganmiz. Yana Gulsanam xolani uy sharoitida yetishtirayotgan malinasiga kelganmiz. Do'stlar, video manfaatli bo'lsa albatta like va podpiska tugmasini bosishni unutmanglar. Hozir Gulsanam xolamizdan kerakli ma'lumotlarni olamiz. Hozir уже aprel, hozir may oyiga o'tyapmiz. Bu oyda nimalar qilinyapti, nima ishlar qilindi, hali bahorda ekkan ko'chatlar haqida so'raymiz. Haligi katta ko'chatlarni ekib proba qilib ko'ribdi bu yil o'zi. Shular haqida so'raymiz va daromadi, ko'chati, mevasi, xullas hammasi haqida mavzu bo'ladi, xudo xolasa. Do'stlar, ko'rib turinglar, videoda o'tkazib yubormasliklarini tavsiya qilamiz. Hurmatli obunachilar, bundan tashqari xudo xolasa yaqinda Farg'onaga tashrifimiz bor. Inshaalloh shu malina bo'yicha bu ham. Xudo xolasa malina bo'yicha O'zbekiston bo'yicha juda ko'p tonna malina yetishtiradigan Farg'onada men ham o'zim ham bormaganman. Shaxsan o'zim ham bormaganman. Yaqinda boshlaganim uchun bu blogerlik yo'nalishini o'sha Farg'ona tomonidan ham akalarimiz aloqaga chiqib bir kun kelsangiz vaqtimizni ajratamiz, sizga video syomka qilamiz, xalqimizga, obunachilarimizga mana shu Farg'onada yetishtirilayotgan polniy malinalar bir obzorni qilamiz dedi. Xudo xolasa keyingi haftalarga inshaalloh maqsad qilib turibmiz. Do'stlar, ko'p kuttirmaymiz, Gulsanam xoladan kerakli ma'lumotlarni olamiz. Video yoqsa albatta like va podpiska tugmasini bosishni unutmanglar, bizni kuzatib boringlar. Assalomu alaykum, Gulsanam xola. Assalom. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Alhamdulillah, tuzimsiz. Rahmat bo'lyaptimi? Charchamayapsizmi? Rahmat, o'zingizdan bo'lyapsizmi xola? Sizga telefon qilsa keyingi nimada beramiz, intervyu beramiz deb turibman. Shuning uchun kutdim men ham sizni. Ko'pchilik so'radi nimani? Ko'chat qilishdi. Hozir ham qilib olsam-chi, ko'hlatib olaman deganlar bo'ldi. Shularga men erta bahorda ekkanimni ko'rsatib o'ting, Ahmadullo. Mana erta bahorda ekkanimiz unaqa emas nimasi. Endi ko'hlab qoldi ham deb turibman, yana sarg'ayib turibdi. Endi bilmaymiz buni. Ko'hlab taydan chiqib ketsa, shu biz yutug'imiz. Yosh kattaligi hisobiga ko'chilgani uchunmikin? Yosh kattaroq novda bo'lgan. Yosh kattaroqlik. Endi baribir o'zimizda tajriba qilib turib, birovlarga berish kerak-da. Bizda bor endi, birov puliga olgandan keyin kuyib qolishini umuman xohlamayman. Keyin hali tagidan chiqqanlari beradi meva degandim. Desam ko'pchilik men bilan tortishdi, taydan chiqqanlari bermaydi dedi. Ahmadullo ashlarni ko'rsatib o'ting. Men sizga ko'rsatib. O'zida berar ekan xola, men birinchi yilda. Birinchi yilda beradi desam, yo'q, bu yil ekkaningiz bermaydi deyishdi-da. O'zi hammasi mevaga kirib bo'ldi. Nimamiz? Gullayotgani ham bor. Agar kunduzi bo'lsa kirolmardik Ahmadullo buning ichiga. Mana ashunda men ko'rsatgan hali bir g'arishlar, mana Ahmadullo. O'tgan oydagi bir g'arish. Bir g'arishlar mana shu. Tagidan 5 ta 6 ta chiqadi dedimi? Gulladi. Gulladi. Bular meva berishni boshlaydi. Unaqa yozga ham qolmaydi. Mollar terib bo'lgunimizcha bular bo'ladi. Bular endi misol uchun xola, uzr gapingizni bo'lib qo'ydim. Mana o'tgan yilgi novdalari daromad uchun bular yeyish uchun hisoblangan-da, to'g'rimi? Bular yeyilgani chiqib turar ekan birinchi yil. Yangi novda. Bularni keyin hali yozi bilan kompot qilamiz. Shaftolidan qilamizmi, slivadan, nimaga bo'lsa qo'shib qo'ysak bo'laveradi. Shunga tan berib turgani, endi hali Xudoyim o'zi chevaru bo'lib turaveradi. Mana shular bu yilgi chiqarganlarimiz. Mollar endi bo'ltirgilar. Men mana Ahmadullo bala to'p ketganlar mana qilib kesib yubordim-ku. Terish ham qiyin bo'lar ekan. Shu kesib yuborganingizda ham baribir ichcha foydasi bo'ldi. Qarang, hamma novdasida bor-da mevasi.
Yaqindan lekin ha bo'lsa va ko'rinayotgan bo'lsa endi mevalari. gullab bo'ldi bular. Mhm. Endi mashalar gullab meva berishni boshlaydi. Shu menga anaqa qilganlarga bo'lmaydi ekan, mana kattasini ekib bo'lmaydi ekan. Kichkinasini siz ekdim deyapsiz, men kichkinasini ekib ko'rmadim-da. Mana ular tagidan chiqib qolgan hali kichkinalar. Ahmadilla mana mana ekilgan bo'lsa mana uncha yaxshi arjolmaganmi mo ekilgan. Shuni yonidan chiqib qolgani mana baquvvatroq. Bu bundan ko'ra tezlashib ketyapti, qarang. To'g'ri. Shunaqa xudo xolasa. Yana ham olib qoldik, bularda bu tur suv yo'q, suv tanqisligiga qaramasdan shunchalik qoldi ham. Xola mana katta novdalar bil ko'chirim dedingizmi hozir? Ha. O'zi bu kattalarni menimcha kuzda ko'chirsa ketar-da. Shu kuzda ko'chirsa buni, kuzda deyapman. Ha, kattasini ko'chirsa, bahorga tagidan 5 ta 6 ta chiqargani, mana qilib bu meva qilguncha, agar qurib qolsa ham bu katta novdasi, mo tagidan chiqqani yoniga qolaverar ekan. 5 ta 6 tadan. Hali bitta namanganlik qiz telefon qilyapti. Va u qiz dori topib qo'ydim dedi, suv qo'yavering dedi. Men endi o'zim ham bilmayman-da, dori topib qo'ydim, sarg'ayib turibdi dedi. Men dori solib bir yo'l o'ldirganman, 2 ta gap dedim. Ashunga suv qo'yavering deb qo'ydim. Endi mana qurib qolsa ham Ahmadilla ekilgan. Mo tagidan chiqqan yoniga qolaverar ekan. O'ziga qolaverar ekan. Shunaqa meva bersa, bahorga bo'laverar ekanda, kuzga ekkani bahorga bo'laverar ekan. Men shuna deb qoldim o'zim. Mana kattani hech ham ekib ko'rmadik bahorda. Hali hamma so'raverdi, men buni dedim, navini ham bilmayman, nimasini ham bilmayman. Shunday ekaveramiz hali nima deydi? Nima ko'payish. Ha, ko'payib. O'zimizning qishloqchada endi. Yag'ari. Dehqon bitta nima bo'lsa kurashga to'ymasa yana ekaveradi-yu. Tashindan-da shunaqa qilib ekib ko'rdik buni. Tajribamizdan shunaqa o'tdi bu. Demak, bahorgisi katta novda bahorda demak bo'lmaydi ekan. Yo'q, bo'lmaydi. Kuzda ekish kerak ekan. Bahorda hali nihollarni eksa bo'laveradi. Bo'laverar ekan, ha, nihollar. Ana shu yoqqa olib keldim-da, sizni birinchi mashina ko'ring ekkanimizni. Mashqator deb. Mashqatorda ekkanmiz, ko'ring dedim-da. Mana qarang Ahmadilla, mana. Bargi ham mayda. Buni. Bargi ham mayda. Bargi ham mayda-da. Endi bu anaqa chiroyliroq zangori bo'lsa, u xunukroq zangori bo'lib turibdi-da. Omalekiga haligi qurt bo'ladi, hali shira tushadi deydi. Shundan beri qarayman, hammasini o'tib arkasini Ahmadilla men ko'rmaganman-da shirani. Lekin tog'ingiz bilan gaplashdik. Biz tomon shamolni hisobiga bo'lmasa kerak-da shira dedi. Lekin o'riklarda bor shira. Ha, to'g'ri. O'rik noklarda bor shira, bo'lmasa o'taverardi bunga. Shira bo'lsa shunda ham bo'laverardi-da. Deb har doim o'tib qaraveryapman, kanasi bo'ladi deyishyapti. Uni ham qarayapman, yo'q, kana ham chiqarganingizdagi holat. Savol masala deb. Men o'ylamagan yerdagi savollar, hayolimga ham keltirmagan narsalar so'rashyapti. Shunga yo'q, men ko'rmayapman shu kungacha ham. Endi keyin yana bilmayman. Endi menga ish bo'lib qoldi, ha deb o'tib qaraverish. Shubhalanib qoldimi? Yo'q. Xudo saqlasa balo yo'q deydi-yu. Unaqani. Biz tomonda shamoli ham ko'p narsaga nima, Ahmadilla? Shamol bo'lib tursa, ancha-muncha narsa tushmaydi deydi. Tushmaydi. Nimalarimizni ko'mmaymiz-da, mana anjir, o'nor ko'mmaymiz biz. Shamol hisobiga ko'mmaymiz-da. Bo'lmasam Sultonobod ham ko'madi. Anjirini ham ko'madi, o'narini ham ko'madi. Biz ko'mmaymiz, uzum ham ko'mmaganmiz shu paytgacha. Shamolimiz bor-da, bizda jaqiruvchi shubana bo'lib ketmaydi-yu. Ashuni hisobiga bizda yo'q shekilli shu narsa debdi. Mana borib guli to'kilib qolsa ham o'tdim tekshirgani. Yo'q, bu guli ekan. Nima Ahmadilla mana? Guli bu. Mana gulini kichkina-kichkinachisi-chi. Shular to'kilyapti mana. O'zingiz ham ko'ravering mana. Bu qurt emas, yo nima emas. Guli. Shunaqa shubhalanib qaraveryapman endi avvalambor Xudo saqlasin. Ha, yaqinda nomerimni sizdan bitta Toshkentlik opa so'ragan ekan. Menga telefon qilib, ko'chatlarim bor dedi. Agar yo'l ish bo'lsa, men malinachi bilan shug'ullanaman dedi. 8 o'tiymi, joyda malinachi bor ekan. Ko'p ekan. Men bilan gaplashdim. Hozir yo'l ish chiqmasa, bir syomka qilsa yaxshi bo'lardi dedi. Ko'chat so'raganlarga ko'chat bor dedi. Men bir yo'l aytib qo'yib ketay. Sirdaryoni yaxshi Toshkentda iyag'iga ashadan topib bersangiz bo'laverar ekan. U qizlarasi ko'p ekan. Qiziqqanlarga. Qiziqqanlarga. Ammo endi hali Xorazm, Samarqand ashaqlardan telefon qilyapti. Nukus,
Uyalardi, men ama bilmayman qanaqa qilib yetkazib berasizlarga. Endi o'g'il bola o'zinglar chora topasizlar-da. Keyin uni Farg'onali aka aytdi-da, lekin u tomonlarga bo'lish qiyinroq Marinani dedi. Pashti bo'lmaydi ham degandek qildi-da. Endi men aka bilan xudo xolasa bir haftadan keyin Farg'onaga boraman. Ashunda men aka bilan aniq ma'lumotlarni olib, obunachilarga ashuni aytib ketaman. To'g'ri, vohadan ko'pchilik qiziqyapti-da bu narsaga. Endi anig'ini ash akalardan xudo xolasa holi suv bor ekan ularda. Faqat quduq suvi dedi. Suv bor bizda dedi. Bitta o'qituvchi opa, nima degan, pensiyaga chiqqan o'qituvchi opa telefon qildi. Men oldin dedi, uyimda bor edi dedi. Domda yashaganimda bor edi dedi. Keyin yer uyga ko'chganimdan keyin olib ketmagan ekanman, endi qiziqib qoldim dedi. O'shunda qanaqa bo'lgan desam, rosa ham yaxshi bo'lgan deyapti. Bu endi asosan suv deydi. To'g'ri. Suv deydi, go'ng deydi. Ama endi o'tam rosa chiqadi, go'ngni sog'ilgandan keyin dedi. Yanchicha mehnat qilmasa kim beradi? Alhamdulillah, hamma ham mehnat qiladi. Keyingi oyga shu mevasi pishadi. Pishadi, mayda oxiriga qolmaymiz suvda xolasa. Ahmadullo, mana ko'ryapsiz, mana shular pishib bo'ladi. Endi katta ish. Pishganda bir kelaman hali. Xudo xolasa. O'zi bir oydan keyingi video qilamiz dedik, mana kelib rosa bir oy bo'ldi. Duo ketgan ekan. Unga o'zi bu ham tayyor bo'ladi. Nima ham baliq ham ancha. Baliq ham kelib qoladi. Tog'larim kelib bo'ldi. Tog' ham oldingizmi hozir? Aytdim, bir o'rlar baqaman dedim. Nechta oldingiz? Hozircha 30 ta, 20 ta bir o'rlar oldik, 10 ta hali Anjan qorami degandan oldik. Yana bir 10 taga joyim bor hozir. Xudo o'zi uni ham bitta video. Xudo xolasa. Ha, deb hali tog' go'shini ko'chadagini olib bergim kelmaydi. Undan ko'ra o'zimiz baqsak deb shunga harakat qilaman-da. Bo'ldi, xola. Xola keyin hali Toshkentda xola yaqin opa telefon qildi dedimi sizga? Keyin menga telefon qildi. Hali ko'chati bor ekan, tayyor. Hozir eksa ko'karaveradi dedi. Nimaga desa, u anaralik idishga solib qo'ygan ekan. Shunday qilib turib, yerga o'tkazib qo'yadi dedi. Ko'chat so'rayotganlarga o'zimga aloqaga chiqsam, uni YouTube kanalimda nomerlarim. O'zingiz nomeringizni qo'yib qo'ying. Ha, u opa nomerini berib qo'yaman. So'ragan. Shunaqa to'g'ri. Ko'chat so'raganlar. Shu Jizzaxdan ham, nimadan Sirdaryodan rosa ko'pchilik qiziqyapti. Hali yaqinlar ashitdan olsa, hali ko'hlashiga ham kafolat yaxshiroqda. U idishchadagi hali gullarimizni ham kelib ekib qo'ysa ko'hlayapti. Ashundan bo'lib qoladi-da, u ham. Ashuna deyapman. Men unaqa qilib ko'rmaganman, Ahmadullo. Idishga ekib ham ko'rmadim, qiziqib ham ko'rmadim, vaqtim ham yo'q, bilasiz, ishimiz rosa ko'p bizni. To'g'ri. Bu eski hali nima bo'lmagan. Shunday turgan holati, hali baland bo'lib ketmaydimi deganlarga kesib yuborganlarimiz bu. Kesgan holatimiz. Bil kesib ko'rdik uchini dedim. Ash holatdagisi. Bular boshdan oyoq meva bo'ladi bularda. Haqiqatda meva degani. O'tirib, turib, teraverasiz, taqirchangini bor. Shuncha aytaman, bitta qo'tordan chiqib ketayotganimizda mo tomonni qo'shmayman ko'pincha. Mana shu bir tomondan terib chiqib ketganimcha paqircham to'ladiganimdek qaytib kelaveraman-da. Joyimni ko'ryapsiz, joyim ham salqin yaxshi. To'g'ri. Joyim olib qo'yaman bir. Do'stlar, opam dam olib o'tirib, ashula ish qiladigan joyi. Olaman. Nima, bemalol dam olib yana ishga tushib ketaveramiz-da. Tog'et hamma sharoit lyuks qilib sharoit qilib berganda. Unga Xola, bu hali sug'orishni o'tganda bitta so'ragan ekan. Mana do'stlar, bu sug'orish ariqcha kavlangan, to'g'rimi xola? Ha, bir tomonda. Bitta tomon. Bitta tomonda. Buvagatiki bu tomonda, to'g'rimi? Bu tomonda, ha. Mana hurmatli obunachilar, so'raganlar. Mana mo bu tomonda, Ahmadullo, mo ham bu tomonda. Hammasini o'zim tayyor. Ha, o'zini tagida. Bir tomondan sug'ormasak, o'zi o't bosib ketyapti. Bu kilenka bosib ko'rib, o'zimga ish qildim. O't o'tamayman dedim, battar o't bo'lib, kilenkani ham terdim, ko'rdingiz, bahorda o'zimga yana bir 3 kunlik ish qilib oldim. O'tgan videoda kelganlar bor. Ha, kilenkalari bor edi, mana terib oldik. Endi o'ti bor. Bitta motoblokda yurgizib turib, ash tagini o'tini olib endi. Asmlar vazn qiladi-ya. Ha. Mashag'i eskilari, Ahmadullo, bemalol olaverasiz bu eskilar. Haqiqiy ashaddiy daromad beradigan modalari xola. Ha, mashalar shu. Qarang, jonivor, mashagacha meva qilib tashlabdi. Shu uchini qirqmasak, biz ham egib terishga to'g'ri keladi. Har bitta shaqida.
Undan keyin bittasi tortishib qoldi, mevasi 10 gram chiqsa kerak. Men uni tortib ko'rmaganman, aytdim. Mevasini? Bitta Desam, donasini dedimi? donasini deydi, 10 gram chiqmaydi deydi. Uni dedim tarozda tortamiz dedim. 10 gram pishganda. 10 grammi 1 grammi unisini bilmayman dedim. Haligi $1 ga keldimdan bo'lib qoldi. $100 ga borib $1 ga keldim degan ham bizda endi. To'g'ri. Shuni singari kelinlar aytib qoladi. Bizni malinamiz katta bo'ladi-da. 10 gram chiqadi degandimi, 1 gram chiqadi degandim, unisini bilmayman. Kelganda tortib ko'ramiz ashunda. Hozir pishganda tortamiz. Ha, tortib ko'ramiz. Tarozi bor. Bemalol tortib ko'raveramiz. To'g'ri. Xola, haligi daromad haqida ham bir gapirib o'tib ketaylik. Videolar chiqardik. Boshida birinchi video daromadni chiqardik. Keyin monisini ham chiqarib ketaylik. Hali qiziqqanlar ko'p malinani daromadini so'rayotganlar ham bor o'zimdan. Endi avvalambor Xudo baraka bersin. To'g'ri. Ahmadillo. 10 kilomiz 350 ming chiqar ekan. 35 mingdan. 35 ming. O'tgan yili 35 million bo'lgan. Bu yil endi bilmayman. Ammo o'tgan yili shakar ham juda qimmat edi, bu yil shakar ko'tarilmadi. Unga ham qaraymiz Ahmadillo. 35 mingdan bo'lsa ham 10 kilo chiqsa 350 ming bo'lyaptimi? 100 kilo chiqib bersa, mana shu 10 kilo xola bitta savol tug'ilib qoldi, yana gapingizni bo'lib qo'ying. Mana shu 10 kilosi qancha joydan chiqadi endi? 10 kilosi mana shu bir betdan ketsam 3 ta paqirda chiqsa, hali kichkina qora paqirchamiz bor-ku. Mana shu paqirchamiz 3 kilo 300 chiqadi. Uni paqirchani qirog'iga yozib yopishtirib olamiz qancha chiqishini-da. Lekin grammini ham chiqarib qo'yamiz paqirchamizni. Qancha gram chiqdi deb chiqarib turib, yog'ini taradan chiqarib olaveramiz. Shunda tortganimizda bitta betni terdim, kun isib ketdi. 10 kiloga zakazimiz bor edi. Shunday qo'ysak, shu 10 kilo chiqdi. Shu bir kunda shunda bildim men ham 10 kilo chiqqanini. Hisoblab ko'rmagansiz. Hisoblab ko'rmaganman. Aytdim, hech kim hisoblab ko'rmagan ekanman. Olamiz, ishlataveramiz, biz katta ro'zg'or-ku. Qilar edik, yo'q. Shunaqa chiqadi Ahmadillo. Bu necha marta teriladi hozir xolam? Hozir birinchi terganimda 4 marta teraman. Birinchi erta pishganlari bo'ladi-yu. Erta pishganlarni bir qator aylanib qorayib ketganlarni terib yuboraman. Uvol bo'lmasin deb. Shu aylanib terganimda ham bir 20 kilo, 15 kilo chiqib qoladi. Nima? Hali eskilar Xoramzodasi deb qarardi ekan-ku. Hozir nishonasi deb teramiz endi yangicha bo'lib. Shunaqasini terib yuboramiz bir qator. Uni endi birinchi terimam demaymiz, endi u ham terimga kirib qoladi-da. Keyingisi shu birinchi terim bo'lib kirib ketamiz. Shunda 4 marta terib olamiz. 4 martasida yaxshi chiqadi. 4 martasi zo'r chiqadi. Yaxshi. Keyingisidan keyin hammasini aylansak, 2 paqir chiqib qoladi. Bir 10 kilo chiqib qoladi. Birinchi, hali 4-chisidan keyin aylanganimizda. Undan keyin 5 kilo chiqib qolishi mumkin, ashunaqada. Xudo xolasa daromadi yaxshi deng. Xudo xolasa daromadi yaxshi. Ya'ni ham o'zimizning xonaki nav, agar zotdor yaxshi navlardan bo'ladigan bo'lsa, bundan zo'r oladi. Uni ko'rmadim Ahmadillo. Xudo xolasa Farg'onaga boraman, ash navlari bo'lsa, videosini gap qilib qolaman. Faqatchada og'ich kelasiz. Qani ekib ko'ramiz. Bo'ladi. Ko'chatini bersa, xudo xolasa. Uni ijavika deyishordi-yu, ijavika navi dedi-yu. Ruslanbek mashinasini nimaga olib bordi? Hali u Adirtaydagi ustaga. Davron degan bola bor. Shu bolaga olib bordi. Qarasam, ashitda turibdi. Mana bitollarini ham yorib chiqibdi. Uni nihoyatda tikan ekan. U ko'rgan. Yovvoyi sortidir balkim. Uni bilmayman uni. Keling. Keling pishganda yeymiz. Xo'p, hurmatli obunachilar, xolamizni malinasidan chiqdik. Xudo xolasa xolani o'tganda bir videosini chiqarganda yo'nalishlari ko'p degandim. O'zini uyida, ozgina uy sharoitida qo'yi bor, malinasi bor, teplitsasi bor. Shularni ham bir chiqaraman deb va'da qilib qo'ygandim. Mana xudo xolasa bugunga nasib qilgan ekan. Malina to'g'risida syomkamiz tugadi, to'g'rimi xola? Xudo xolasa tugadi. Xudo xolasa pishganda gaplashamiz endi. Pishganda gaplashamiz endi. Asosiy shu edi. Endi teplitsaga kiramiz birinchi. Kiraveramiz. Bo'ldi. Bu yog'i chesnok. Bu yog'i chesnok xolam deb. Mana Ahmadillo shunda aytib o'tdim-ku sizga. Nima xohlasa dedim. Mana qilib oshqovoq ekib turib, ichiga kirgizib olsa bo'laveradi. Malinaning ichigami? Oshqovoq ekib. Oshqovoqni ekib turib kirgizib olsa buning ichida nima bo'laverar ekan. Bo'lib yotaveradi. Bo'lib yotaveradi ichida. Ham sotin, ham birov ko'rmaydi. Hali ko'rmadim deb o'tirmaymiz-da. Karamaz ham katta ketdingiz. Hecham menikida karam chugmadi desam, ashi bola beruvdi. Tugadi xudo xolasa bil dedi-yu. Ko'ra. Men mana gulga qiziqib qoldim Ahmadillo. Bil, parnigimiz ana bo'lib qoldi. Lilaga rosa qiziqib qoldim. Parnigimiz o'lib
Endi mana shunaqa balonlarga, qirg'oqlarga olib endi yana yerga bilmayman. Ha. O'zi qayta ekishda, uni cheknogimiz tugashiga onalarimiz bo'lib qoladi. Qizilcha. Tayyor qilsasi bor ekan. Qizilcha bor. Bolgarskiy Bitta katta bolgarskiy. Eng chekada nima? Baqlajon. Do'stlar, hurmatli obunachilar, mana chesnovni orasidan ham buni unumli foydalanib, mana bolgarskiy chesnov orasiga bu qatorga baqlajon ekibdi. Mana baqlajonlari bor ekan. Oho, xola. Yer. Yer. Menga yer yo'q-da, endi busta yer bo'ladi deb yana ham mana qilyapmiz-ku. Qo'li. Yer bo'lishi kerak. Do'stlar, xolani bugun polni syomkasini qilyapmiz. O'sha teplitsasi bormi, to'g'rimi xola? Ha. Uylari bormi, g'ozlari ham bor ekan. Mana uydan ozgina video lavhalar qilamiz. Jo'jalarisizmi? Hani aktivdan jo'jalar. Ha. Kiroraylikmi? Ahmet oğa, assalomu alaykum. Charchag'asiz, dizingsiz? Adringizni beray desam. Charchab qolmayapsizlarmi? Adringizni beray desam. Yo'q, charchash yo'q. O'zinglarchi o'zinglar. Rahmat tog'a olyapmiz. Yana syomkaga keldik-da, xolani. Yana bitta video qilayotgan ishlar haqida. Do'stlar, mana xolani teplitsasidan o'zi 1 sotikka yer tog'amiz. Xolani turmush o'rtog'i. Mana. Mana pomidorlarni qaranglar. Mana shu holatda ekkan. Badringlari ham pishibdi. Ha, Tabiiy holatda. Qulupnay ham pishdimi? pishdi, xudo xohlasa. Qo'yli. Nima, Ahmadullo, men nevaralarim bir kunda 2 marta 3 marta aylanib yuradi buning ichida. Qo'yli. Pomidorlar qaranglar do'stlar. Haqiqiy tadbirkor ayol desa ham bo'laveradi xolani. Keyingi videoda ashna deb chiqarganman, bu safargisini ham xudo xolasa. Marta ham bor ekan. Do'stlar. Deb keloldim. Bo'ldi, rahmat xola kattagan. Rahmat. O'zbekxonchilaringiz? Ha? O'zbekxonchiliklaringiz o'zi. Ha, o'zimizniki. Xudo xohlasa. O'zimizda edi. Rahmat. Ko'chadan olsangiz anaqa bo'lmaydi-da. Nima deydi? Ko'chadan olganga to'ymaysiz-da ba'zida. Uyda o'zi bergan yaxshi-a, dadasi. O'zimiz uzib. Yeymiz-da. Hamma bola-chaqalar bilan. Qarindosh-urug'lar. Rahmat. Hamma proba qilyapti. Ha, yaxshi. Bo'ling hozir. Xo'p, rahmat tog'a. Do'stlar, mana teplitsasini bitta. Mana Ahmadullo aka bekin olgan ekan. Qanaqa qilamiz? Hozir badring so'raydimi? O'ting. Yeb yurgani yaxshi-da Ahmadullo. Buning ichiga boshqa narsa ekmaganmiz, xudo xolasa. O'zingizlarga yetarli pomidor badring bor ekan. Qani etdaka? Ha, xudo xolasa, ko'chadan olmaymiz. Qalampir orasiga ekaman. Ha, indikasini qalampir. Yo'q, bitta mana 10 tutcha qalampir ekib qo'ygan. Yo'q, ha, mana o'zingizlar yeyishlik. O'zimizga yeyishlik. Ha. Ne, moloni osma bolgarskiy deydi, orasiga ekib oldik Ahmadullo. Osma bolgarskiy ham bo'lar ekan. Ashna dedi, bilmayman endi. Ha. Nima bilan birga ketaverar ekan bu mana. Pomidor bilan-da? Ha. Ekib qo'ydik 10 tutcha bundan. Nima, yo'q, bizga kerak-da. Bizni oilaga kerak. Pomidorlar. Ha, rosa gulladi endi, ha. Rahmat xola, katta ekan. Mana badringni qaranglar do'stlar, mana qo'lni ko'rinishi. Obunachilar, tog'am. Benim yedim qoldi. Ya, o'tib ham ketdi shekilli, bitta ikkitasi. Ikkitasi o'tib ham ketdi o'zi. Ha. Endi mana Ahmadullo, nima? Mana olgan jo'jalaringizmi bu? Jo'jalarim. Mana haligi Anjon qora degan ekan. Voy, g'o'zashni qara. Mana shu Anjon qora degan ekan. Qora to'g'ri maqta. Ha, rasali ko'chaga kelgan. Xo'p, do'stlar, qadrli obunachilar, xolamizda yana qo'ylari ham bor. Uyini orqa tomonda tadbirkorligi. Do'stlar, o'tgan safar maqtab aytuvdim, esinglarda bo'lsa mana. Xola qo'y ham baqadi. Xola bu qanaqa baqasiz? Necha yildan beri baqasiz qo'ylarda? Qancha yildan beriligini bilmayman ama Ahmadullo. Bularda haligi nima deydi-yu? Ko'k yegan qo'ylar deb rasos tashdi-yu, qurbanlikka. Shunga deb baqyapmiz hozircha, yengil qo'ylar bular. Yengil. Qo'zg'ochqonlar? Ha, qo'zg'ochqonlar yengil, soliq qo'y baqmaymiz. Qo'yga o'zing qiziqasiz? Voy, rosa qiziqaman, men qiziqaman-da. Bular tayyor bo'layotgan qo'chqonlaringiz? Ha, bular chicha yemga tashlab qo'yganimiz. Bular shu 70 kilo atrofida bo'lgandir, 60-70 kilodir, bilmayman yana. Nima, tortganimizga ham ancha bo'ldi.
Shu 5 mollar kichkinaroqlari, yangiroqlar. Ular ko'chaga chiqadigan paket. Ha, Ko'chaga chiqib aylanadi. u yerda ikkita bor, u 100 kiloni bu yoqda nima? Kelinga beradiganlarga. Katta qo'ylar. Ha, katta qo'y. Marinaga telefon qilganda bir yo'l qo'ygan telefon qilsa. Ha, bir yo'l qilishi nima? Qurban hayitga ham marina pishar ekan, ham qo'y tayyor bo'ladi. Yaqin o'rtadagilar bemalol Kelaveradi. O'zi mana shu o'rta bilishadi qo'y boqishimizni. Bilishadi. O'zimizlar biladimi? Andijon bular. Ha, hali uzoqlardan ham keldi deb o'tir nochalar nima qildi-yu, ko'k yegan qo'ylar deb. Ana shuning uchun olib chiqib olib kirib bayapmiz endi. Nima qiligi bor ko'k yegan qo'y? Bilmayman, go'sht shirinroq deydi. Ona men biz o'zi qo'ydi, hali bug'doyni olib kelib, kecha unadi-yu, shira kirib qoladi, hali sumalakka qiladigan. Ashuna qilib qo'shib beramiz, go'sht shirin bo'ladi deb. Endi o'zimiz ham qo'yamiz-da. Shuncha ashuna qilamiz. Hali do'stlar, mana falan tadbirkorning bitta aylandik. O'zi ishdan hozir kelib, xola iltimos deb men ham o'zimdan ishdan chiqib, xolani kutib video qildik. Xolani vaqtini olib, yarim soat. Yo'q, nima vaqtim olinadi? Ishdan kelib endi jicha shunaqa qilib ham yuraman-da. Siz ham ishingiz ko'p-da xola. Ishim ko'p, nima Ahmadullo? Xola Ertamanda ham. Ertaman turganimizdan keyin boshlanadi bu ish. Hammasida. Ha. Haligi uyda o'tirgan opa-singillarimizga, xotin-qizlar, pensionerlar ham kerak bo'lsa, dinlaydiganlar ko'p-da ayollarda. Ha, ashida. Shularga tavsiyalaringiz bormi? Qanaqa tavsiyalaringiz bor endi? Shu endi yengilroq ish qilaman desa, qo'y boqsa ham yaxshi. Endi yana ham yengil ish qilaman deganlarga uydan so'rasa baliqni tavsiya qilaman. Ahmadullo, bunaqa yengil ish bo'lmaydi. Yo'q. 2 mahal nimasini chachib berasiz, yemini. Balig'imiz kelganda ko'rasiz, 2 mahal chachasiz, tomosha qilib turasiz, maza qilasiz. O'zingiz ham maza qilasiz. Tomosha qilganingizda. Baliqchilik osondek. Baliqchilik oson ekan. Sharoit bo'lsa-deng. Sharoit bo'lsa, uni qarigi ishda oshda mehnat talab qilmaydigan. Parnika ham o'taysiz, suv qo'yasiz, chopasiz. Nimani ham, marinani ham ishi bor. Monga endi 2 mahal, 3 mahal yem berib nima qilaverasiz? Qo'ylarni. Buni ham ishi yo'q. Men uchun qo'ydi ham ishi yo'q. Qiziq odamga. Nima uchun mol bo'lsa tayin tozalaysiz-da. Buni tayin tozalamasa kashingiz yaxshi. Hozir rosa mol boqqan ekanman deb yurib qiynalib. Hozir qiyinchilik yo'q bo'lib qoldi. To'g'ri. Zo'r bo'lib qoldi. Xolani uyining orqa taraflari do'stlar videoda suzmaslikka harakat qilyapman. Ko'rib, bemalol xolani gektar uyi. O'ni ikkalasi xola. Mayda o'tamiz? Shu yerda o'rab. Oldindan arzon katta o'tib ketdi. Qaluniyani voy, balki rasa gulini yedirdim bularga. Go'sht shirin bo'ladi deb. Mana shu katta qo'ylar bor. Bu tayyor bo'layotgan ikkita qo'yingiz ekan. Mosal kichkinaroq. Buni nega ona usib qo'yib, yemlar bemalol oshib yotibdi. Nima bo'ldi? ha bularki hozir ancha ana bo'lib qoldi, to'lib qoldi bular. Buk bo'lgandek bular. Ha, bitta bo'lgan. Qo'y o'zi bitta bo'lgandan keyin qaytib bukmas ekan, yem tashlab qo'ysiz qancha bo'lsa. Do'stlar, kimga kerak bo'lsa bemalol aloqa qilib ko'rasizlar xolaga. Baliqchiligi, qo'ychilik, Baliqchilik endi. baliqchilik endi bo'laman. Baliqchilik ham uyda tayyor. Biz video qilib ketdik buni. Xudo xolasa baliqchiligi bo'lganda yana bir kelamiz. Mana do'stlar, qo'yi ham bor, marinasi ham bor, balig'i ham bor, parnigi ham bor. Men onalar endi buni bu yoqqa. Nima Ahmadullo? Xolaga havas qilgan opa-singillarimiz bo'ladigan bo'lsa, bemalol maslahatlarni ayamaydi, xola. Ha, qilishaversin telefon. Nimaga desangiz-chi, shu odam sog'lom ham bo'ladi. Ko'proq ish qilsa sog'lom. Qiziqib bari havas qilib qarasa. Hali bir xil odam qilmay, mashist qilyapman, o'ylab, falon deb qilish kerak emas-da. Havas qilib xudodan tilab qilish kerak-da. Shuna deyman. To'g'ri. Xola, rahmat kattakon bo'lsam. Ahmadullo, yuravering nima? Ona gulni ekdim deng. Shunaqa zo'r narsa bo'ldi-da. Meni kanalimda rosa gul tepitsalarni chiqaryapman. Ko'rdim, ko'ryapman. Nima olishim kerak edi yana. Bu yer haligi duvalda ontarganimizdan keyin, mayt Qo'qib ketuvdimi? Qo'qib ketdi. Qarasam, rosa xunuk bo'lib turibdi. Bultur qalampir ekib turib, maytda nima baqqanman. Bultur tog'da ikkovimiz hali basen bor-u, bolalarni cho'miladigan basenida laqa baliq baqdik. Mayda? Mana shu yerda baqdik. Bemalol bolalarga bo'lar ekanda pishirib bergan. U tez katta bo'lar ekan. Ne suvda ham unaqa
mo fareldaqa suv demaydik. Toza suv demaylik. Ha, Bunaqa. u bo'laverar ekan. Mo farelga ama o'ta kislorodli suv kerak-ku. Shunaqa ekan. Mana shu yerdan ham unumli foydalanasizda. Otalikka olgan devordan ham Ha, narsa ekib olasiz. voy qalampir ekuvdik rosa bo'ldi. Haligidan suvni chiqarib qo'ydikda laqabariqda. Unda ham bir narsa bor shekilli-da deyapti. O'zimcha o'g'itmi yo yer yangiligigami rosa zo'r bo'ldi. Nimamiz, qalampirimiz. Kimga bo'lsa olib chiqib ketinglar deymiz. O'zimiz qalampir yemaymiz. Yana ekib qo'ydim hali yeydiganlarga deb. Omadingiz bersin xola. Zo'r ekan. Ana bizda tog'ay oldi, jasmin deb. O'ta hidi shirin ekanda Ahmadulla. Qaysi u devorga chiqib yotgan? Ha, uni chiqib yotganda. Yetib ko'ring Ahmadulla. Rasi shirin ekan. Gul shaydolari bor, biz obunachilarimiz qatorida xolos. Buni tog'ay oldi ikkovimiz. Tavsiya qilib ketamiz. Haqiqatda shirin ekan. Ha. Hali sirenni Jasmin deb beruvdi buni bozorda. Jasmin deb beruvdi. Mana shu yerga joy qoldirgim keluvdi, salqin deb. Xudo bergan kuni buni ham qilib olamiz, xudo xolasa. Hali siren gulini hidiga o'xshab Shunaqa ekanmi? Ha, rosa ajoyib shirin ekan. Gullashi mana shu ekanda demak. Gullash shu ekan. Lekin maydan oktyabrgacha dedi. Bergan odam. Endi bil ko'ramiz-da, bu tur gullamadi. Ha, aldabdi, bu yaxshi gullamadi deb tursa, yo'q, yaxshi gullab ketdi. Bil gulladi. Tamam, 10 dini topib olib, bundan keyin gullaydi ekanda. Indiyskiy siren olishim kerak, jaytaylar. Indiyskiy siren chiqyapti-ku. Bu ham bahordan kuzgacha ochilar ekan. Jaytaylar qilib qo'ydim. Ha, mana shu gulgan? Ha, gulga bu. Shunga vaqtimiz bo'lmayapti. Men keyin baliqqa qiziqqanlarga tagidan ham suv ketadi farelda. Bunaqa ketadi? Tagidan ham suv ketish kerak-da, tagidan ham tepadan ham suv aylanib kirib chiqib turish kerak. Tagida suv qancha ketadi hozir bunaqa? U latoyni tagidan 160 lik turbani uyda oxirigacha olib borganda, 48 metr turbani ashiqqa yetkazib, tagidan tepadan suv ketadigan qilib qo'ygan tog'asi. Farel baliqi u tomondan ham bo'lishi kerakmi? Farel nihoyatda nozik baliq. Unga bo'lish kerak. Shu nimamiz endi baliqqa. Tashishimiz qoldi. Xudo xolasa. Xola, rahmat kattakon. Ishingizga rivoj, kanalingizga rivoj. Rahmat. Do'stlar, bizni kuzatib boringlar, xudo xolasa videolar chiqarishda davom etamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.